Gül olib bo'lsa ham onamni ko'rgani boraman. Kirsam ham ikkita non bilan bag'riga bosadi jon bilan. Deydilar, keldingmi jon bolam? Onamni ko'rgani boraman. Bo'linib har kim o'z yo'liga tashladik kelinlar qo'liga. Bo'linib har kim o'z yo'liga tashladik kelinlar qo'liga. Yalinib yashar o'z o'g'liga onamni ko'rgani boraman. Kiyinib oxirli sarishda bormayman eski bir qovushda. Sozlayin, sozlayin eng mayin tovushda onamni ko'rgani boraman. Kuydirgi farzandning dog'ida sinmasin qarigan chog'ida. E'zozlay jonining borida onamni ko'rgani boraman. O'tiray, o'tiray bemalol yozilib. Qolmasin tashvishim sezilib. Yurmasin, yurmasin yuragi ezilib. Onamni ko'rgani boraman. Aytmayin bolamni g'amini, bildirmay rozg'orim kamini. O'chirmay yuragin shamini. Onamni ko'rgani boraman. Akamni yaxshisin oshiray, ukamni aybini yashiray. Kuldirib mehrini toshiray. Onamni ko'rgani boraman. Uytalash, moltalash qilmayin, unga ko'p, menga oz demayin. Qarigan ko'nglini sindirmayin, onamni ko'rgani boraman. Erkalay, erkalay oymamam o'zimni. Quvnatib turasiz ko'zimni. Kuladi, eshitib so'zimni. Onamni ko'rgani boraman. Hammadan go'zalsiz deb atay. So'ligan ruhini yashnatay, kuldirib, kuldirib yayratay. Onamni ko'rgani boraman. Nurlanib qaytaman yonidan, kuch olib jismiyu jonidan. Kuzatib, kulib ayvonidan onamni ko'rgani boraman. O'shadir, o'shadir do'stlarim, davlatim, eng go'zal fayzim u zinatim. Oyog'i ostida jannatim. Onamni ko'rgani boraman. Gap yo'q, rahmat.